Assalomu alaykum musulmon ahli. Mana ko'rib turganlaring, bizi O'zbekistonimizni, orini, nomusini, bayrog'imizni turchikka bosib chiqargan markani topdim men. VZG degan marka ekan bu. Va buni qatdan chiqishini ham topdim. Mana qadirdonlar. Proizvoditel degani ishlab chiqargan joy degani. Unga Xitoy yozgan. Ya'ni Xitoydan chiqarilgan. Xitoyning markasi bu. Buni markalari Xitoyda bosib chiqariladi. Ya'ni bu ishni ko'rib turganlaringizni Xitoy qilgan. Ya'ni hech qanaqa musulmon ulkani aloqasi yo'q. Ha, bitta shu videoni haqiqiy chiqarib olib chiqargan ukamiz. Mani videomni noto'g'ri tushunib video qilib chiqqan. Sizlar Qirg'iziston chiqaribdi deb sizlar, falon deb sizlar, istonchilar yo'q. Men qayer chiqarganligini aniq bilmasdan bir fikr bildirmanglar, musulmon davlatlar bir-birimizga dushman bo'lib qolmaylik. Bu video chiqargan edim, ukamiz noto'g'ri tushunibdi. Joni sog' bo'lsin. Ko'rdilaringiz mana, Xitoy chiqargan ekan, Xitoy deshi ekan bu. Endi buni hisobini xalq so'rab ola olmaydi Xitoydan. Buni hisobini so'rash bizni davlatimiz ishi. Agar bu ishga ko'z yummaymiz, vatanimiz g'ururini, orini, nomusini, bayrog'imizni bu holga keltirganlarga ko'z yum qarab turmaymiz deysa, bir chorasini ko'rishar, yo uzr so'ratishar, yo bir chorasini ko'rishar. Ag'i davlatga bog'liq. Ammo biz bu bayroqni buni qilganlarni javobsiz qoldirmaymiz. Agar davlat chora ko'rmasa, xalq bosh ko'taradi, kerak bo'lsa. Jonlar sog' bo'lsin, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Assalomu alaykum.